Assalomu alaykum barcha aziz musulmon yurtdoshlar. Mana muborak Ramazon oyi ham xonadonlarimizga yaqinlashib kirib kelmoqda. Bugungi kun dasturimizdan joy olgan lavhamizning nomi Ramazonni to'xtatma yo robbim deb nomlanadi. Azizlar, dasturlarimizni kuzatib boringlar. Muborak moh Ramazon oyida bir-biridan ajoyib lavhalarni sizlarga taqdim etmoqlikni o'z oldimizga maqsad qildik. Inshaalloh. Shabon oyi oxirlab, muborak Ramazonga 1-2 kun qolgan edi. Xayriniso 7 yoshli qizi Mehrinsoga Ramazon oyi fazilatlarini o'rgatib o'tirardi. Shu payt ishqilib ikkoving ham olim bo'lib ketmasang edi degan otaning kesatiq ovozi eshitildi. Qizaloq ostonada masligidan chayqalib turgan otasini ko'rishi bilanoq qo'rqibgina qo'shni xonaga kirib ketdi. Erining oyoq kiyimlarini yechishga ko'maklashar ekan, Xayriniso bo'g'zida turgan alamli so'zlarni chiqarmaslikning ilojini topa olmadi va Ramazonga atigi 2 kun qolgan bo'lsa, bu nima ahvol? Odamlar muborak Ramazonni qanchalar intiqlik bilan kutishadi axir? Sizda Allohdan zarracha qo'rquv, insof bormi? Dedi. Eri javoban: "Ey tovuq miya xotin, sen menga musulmonchilikni o'qitma. Ramazonda umuman ichmaslik kerakligini yaxshi bilaman. Shu sababli bugun rosa to'yib ichib qoldim. Bir oy ichmasdan yurishning o'zi bo'larkanmi?" Xayriniso'ning lablari pichirladi. Astagfirullah. Muborak Ramazon ham boshlandi. Barcha musulmonlar qatorida ota, ona va qiz roza tuta boshlashdi. Oilada doim urush-janjallar yo'q edi. Tinchlik, totuvlik va xursandchilik edi. Ota har doim ishdan o'z vaqtida kelardi. Birgalikda iftorlik qilishardi. Ammo namozga ona bilan qizgina turishardi xolos. Ular namozni tugatishsa ham jonamozdan turmay, nimalarnidir pichirlayotgan qizaloqqa mehr bilan termulib o'tiraverardi ota. Har kuni takrorlanayotgan bu holat unga qiziq tuyuldi. Endigina 7 yoshga to'lgan qizning nimalar deb zorlanayotganiga qiziqardi ota. Ramazonning so'nggi kunlaridan birida ota qizining joynamoz ustida o'ksinib yig'layotganidan cho'chib, sekingina yaqinlashib quloq tutdi. U yig'lab duo qilardi. Ramazonni to'xtatmagin yo robbim. Dadajonim ichmasinlar. Ramazonni to'xtatma. Yolvoraman sendan Allohim, Ramazonni to'xtatma. Ayolining yoniga qaytar ekan er titrab, zorlanib ko'zlarida yosh ila: "Xayri, endi men ichmayman. Menga ham endi namozni o'rgatgin." dedi. Ertasidan bu mo'jazgina xonadonda ham yana bir joy namoz to'shaldi.